Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 4-iyun, haftaning chorshanba kuni, 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatmoqdamiz. Bu ko'ylaklarning narxi 38 ming so'm, pachka narxi donaga 40 ming so'mdan ekan, materiali Singapur ekan, razmeri 48-50 ekan. Xo'p, o'zingiz ishlab chiqaruvchisiz. Yaxshi, bu tarafi Bular pachkaga 48 ming so'm. Pachkaga 48 ming so'm, donaga 50 ming so'm, razmeri standart 46 dan 54 gacha. 46 dan 54 gacha tushaverar ekan razmerlari. Shtampil selin. Shtampil selin ekan. Siz birinchi qo'lsiz a? Yaxshi. U tomonda 3D'lar bor. Bular nechi puldan? 55 mingdan pachkaga. Pachkaga 55 ming so'm, donaga ham, pachkaga ham narxi bir xil ekan. Telefon nomeringiz? 90lik. Nomerlari 90lik 150 150 92 00. 92 00 ga aloqaga chiqaverasizlar, mana shu mahsulot kerak bo'lsa.